menga kamarni bog'lar. Kim menga g'alaba keltirar? Kim bilimga kamarni bog'lar? Kim menga g'alaba keltirar? Faqat uni ulug'layman. Faqat uni yuksaltiraman. Faqat uni ulug'layman. Faqat uni yuksaltiraman. Seni tarannum etaman birodarlarim bilan, yuksaltiraman sening noming Rabbim, o Rabbim, sening noming Rabbim. Men seni tarannum etaman. Kamarni bog'lar. Kim bilimga kamarni bog'lar? Kim menga g'alaba keltirar? Kim menga g'alaba keltirar? Kim bilimga kamarni bog'lar? Kim bilimga kamarni bog'lar? Kim menga g'alaba keltirar? Kim menga g'alaba keltirar? Faqat uni ulug'layman. Faqat uni yuksaltiraman. Faqat uni ulug'layman. Yuksaltiraman. Men seni tarannum etaman birodarlarim bilan, yuksaltiraman sening noming Rabbim, o Rabbim, sening noming Rabbim. Men seni tarannum etaman. Birodarlarim bilan, yuksaltiraman sening noming Rabbim, o Rabbim, sening noming Rabbim. Men seni tarannum etaman. Men seni tarannum etaman birodarlarim bilan, yuksaltiraman sening noming Rabbim, o Rabbim, sening noming Rabbim. Men seni tarannum etaman. Ben, sen iyi namı.